siz aytgan malyar. Ha. Bizda malyar Ha, deganda oddiy gruntovka bordi. Ha. Devorga surtilishi kerak. Surtilib, masalan, shtukaturka bo'lsa, o'shdan gruntovka surtilib, uni ortidan shpaklovka qilish kerak. Mana shu gruntovka adashmasam bir 10 xil gruntovka borda. Har bittasini o'zini mo'ljallangan joyi bor. Fasad bo'lsa, fasadga ishlatiladi uni. Hammom bo'lsa, hammomga ishlatiladi gruntovka bor. Sen uyni ichi bo'lsa, uyni ichiga ishlatiladi. Har bittasi basseynga ishlatiladigan. Har bitta pomeshchение uchun, ya'ni bino uchun 10 xil bor deyapsiz. O'sha bitta binoni har xil joyiga har xil gruntovka ishlatiladi. Boyagi siz aytayotgan o'qiganlar tepada turish kerak, brigadir yoki prokurorga o'xshagan odam bo'lish kerak. Ustda men gruntovka kerak desa qayerga deyish kerak. Falon joyga aytsa akriloviy. Ya'ni chuqur singadigani bor. Har xilda u yerda. Aka, men bundan bir yemak olib kelib beravering demaslik kerak-da. Yo'q, oldin o'shani sostavini bilish kerak. Ya'ni ichidagi har bitta buni ham bilish kerak deyapman-ku, ishlatishdan oldin. Materialni o'zini. Ha, oldindan bilish kerak uni nima uchun ishlatayotganini va atrofida teshik qolmasligi, nima uchun teshik qolmasligini. Teshik nima uchun qolmasligi, tagidagi parezolyatsiya nima uchun, ustidagi gidroizolyatsiya nima uchunligini har bittasi bilish kerak-da ishlatayotgan usta. Mana shuni biladigan usta bir dona bo'lsa bitta o'sha binoda shuni o'zi yetadi. Har bitta odam aytayotgan zakaziga u kommentariy qo'yib ketadi. Menga fasad uchun kerak desa, fasadga boshqasi ishlatiladi. Masalan, polni tagiga qo'yib usta statika qilsa, boshqa turi ishlatiladi. Tomga qo'yish kerak bo'lsa, unga yana boshqa turi ishlatiladi. Xuddi gruntovga o'xshadi, har bitta joyga mo'ljallangan material bor-da.